Bilasizmi, kitob o'qigan odam bilan gaplashsangiz mazza topasiz. Gaplar o'rnida, ko'p gapirmaydi, ko'p kulmaydi. Kelganda marvaritdagi gaplar. Kitoblar zamon to'lqinlari uzra sayohat qilib, avvalgi ummatlarning qimmatli tajribasini ko'tarib yurgan kemalardir. Ming yillardan beri yozilib kelayotgan kitoblar bor. Ming yillik tajriba turibdi. Kitob o'qisang shu tajribaga ega bo'lasan. Esingdan chiqmasin. Seni kimligingni sen nimani o'qiyotganing belgilaydi. Esingdan chiqmasin, seni kimligingni sen nimani o'qiyotganing belgilaydi. Endi hech narsani o'qimayotgan bo'lsang-chi, boshqalarning aqlli fikrlarini o'qir ekansan, o'zingni ham aqlli fikrlaring uyg'onadi. Demak, kitob o'qishlikda bir xatar bor. Aqlli bo'lib qolishlik xavfi bor. Aqling ishlab ketishlik xavfi bor. Qarang, boshqalarning aqlli fikrlarini o'qiganingda o'zingni ham aqlli fikrlaring uyg'onadi. Shuning uchun kitob o'qima, birodar. Ehtiyot qil o'zingni. Kallan ishlab ketmasin.